bu haykal hakimiyatga yoqmadi. Mana shu ko'chada yugurgan. Xuddi mana shu opaga o'xshab. Bilasizlar, 100 dollarlik kupyurada aynan o'sha dodani rasmi. Mustaqillik kuniga konsert dasturi ham mana shu yerda o'tadi. Rost deysan. Tushunga ham kirmagan edi. Qachondir shu kino olingan joylarga kelib, mana shunda sizlar uchun video qilaman. Amerika Qo'shma Shtatlarining eng mashhur zinalari. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mr. Otabek TV kanaliga va Amerika Qo'shma Shtatlarining eng birinchi poytaxti bo'lmoq Filadelfiya shahri, Pensilvaniya shtatiga xush kelibsizlar. Ushbu shaharda tarixiy yodgorliklar yetarlicha, lekin kinematografiya nuqtai nazaridan eng asosiy yodgorlik bu albatta mana shu tuzga turgan Rocky Balboa haykali. Xo'sh, ushbu haykal qachon bu yerga qo'yilgan? Nima uchun ko'p yillar davomida ushbu haykal podvolda saqlangan? Nima uchun hokimiyat haykalni qo'yishga ruxsat bermagan va ushbu haykalni Filadelfiya san'at muzeyiga qanaqa aloqasi bor? Qolaversa, qaysi ko'chalarda Rocky kinosi olingan? Nima uchun aynan Filadelfiya shahri Silvestr Stallone uchun sehrli shahar deb hisoblanadi? Va Silvestr Stallone ushbu kinoda Rocky Balboa obrazini yaratayotgan paytda qaysi mashhur zinalardan yugurganligini ko'rmoqchimisiz? Demak, ushbu videoni oxirigacha birgalikda tomosha qilamiz. Bu haykal 1980-yilda qurilgan Rocky 3 kinosi uchun rekvizit sifatida. Keyin esa 2 yildan keyin 1982-yilda Silvestr Stallone ushbu haykalni Filadelfiya shahriga sovg'a qilgan. O'sha paytda u shunday degan: Filadelfiya bu shunaqa bir sehrli shaharki, bu yerga kelgan bezorilar, qolaversa omadsiz insonlar, agarda o'z ustida qattiq ishlab, demak, self-education, ya'ni o'zini o'zi o'qitib, ko'p mehnat qilsa, albatta dunyo miqyosidagi yutuqqa erishadi, deb aytgan edi Silvestr Stallone. Xo'sh, mana shu haykal 82-yilda ushbu shaharga sovg'a qilingandan keyin bu haykal hokimiyatga yoqmadi va hokimiyat aytdiki, nima uchun bu haykalni biz bu yerda bir tarixiy yodgorlik sifatida qo'yishimiz kerak. Bu oddiy rekvizit, kinoga rekvizit, lekin Rocky kinosi 3 ta Oscar, qolaversa Oltin Globus olgandan keyin baribir bu muammolar tugamadi. Bu muammolar to 20 yil davomida, demak, debatlar sifatida, ya'ni hokimiyatda davom etdi. Agar yaxshilab e'tibor bergan bo'lsangiz, tepadan top pastgacha kirib ko'radigan bo'lsangiz, marhamat, bu haykal 2006-yilda bu yerga qo'yilgan edi. Birinchi boshda bu haykal zinalar tagida turgan, o'sha mashhur 72-ta zinalarning yonida. Keyin esa stadion oldida, stadion yo'q tashlashgandan keyin bu haykal, demak, o'sha podvolda saqlangan va 2005-yilda Rocky kinosini davom olinayotgan paytda, ya'ni 6-chi qismi ushbu haykalni yana chiqarishgan va 2006-yilda maxsus komissiya ruxsat bergan ushbu haykalni mana shu yerda, demak, o'rnatishgan. O'sha paytda Silvestr Stallone shaxsan o'zi kelib ushbu haykalni bu yerda o'rnatishga, demak, yordam bergan va ochilish marosimida ishtirok etgan. Mana endi esa sizlarga mana shu kino qayerlarda yana olinganligini ko'rsataman. Mana shu ko'chada yugurgan, xuddi mana shu opaga o'xshab, shu go'zal opaga o'xshab shu yerda yugurgan edi. Filadelfiyani juda ham yaxshi ko'rgan Silvestr Stallone uchun bu yerda Silvestr Stallone'ning shaxsiy restorani bor va afsuski hozir koronavirus pandemiyasi bo'lganligi uchun yopiq, lekin xudo xohlasa ochilgan paytda biz mana shu restoranga kelish niyatimiz bor. Aytgancha, siz bu restoranni ko'rgisi kelyaptimi yoki yo'qmi, iltimos kommentariylarda ha yoki yo'q javobini sizlardan kutib qolaman. Mana endi mana shu joydan boshlab butun syomka jarayoni boshlangan. Marhamat. Va keyinchalik ertalabki yugurishlarini Rocky tugatgandan keyin mana shu mashhur 72 ta pog'onadan iborat bo'lgan zinaga u chiqib ketardi.
Birinci başka demek haykel şu yerde yerleşkeniydi. Lekin hakimiyet bunga karşı çıkan. Lekin eğer de zineden kepiga itibar verdiğim bu sele, bu yerde judayam katta Philadelphia Sanat Müzesi var. Haykel mana şu yerde turganligi uchun bu yerga o'rtacha 1 millionta turist keladi har yili ushbu haykalni ko'rishga va bahonada mana shu haykalni ko'rgandan keyin ular albatta mana shu zinadan xuddi Rocky Balboa'ga o'xshab chiqib ketishadi va muzeyga shundoqqina kirib ketishadi. Ushbu muzeyni demak kommersiya tijorat ishlari bo'yicha direktori Dick Doran shunday degan. Aynan mana shu haykal orqali biz muzeyga bo'lgan qiziqishni uyg'otdik. Qolaversa Sylvester Stallone ushbu Philadelphia shahriga Benjamin Franklin'dan keyin eng katta hissa qo'shgan odam deb hisoblanadi. Eslatib o'taman, Benjamin Franklin bu mashhur diplomat hamda polimat inson edi. Bilasizlar, 100 dollarlik kupyurada aynan o'sha dodani rasmi. Polimat degani bu har tomonlama yetuk va qaysi sohaga qo'l urishdan qat'i nazar albatta katta yutuqlarga erishgan insonni polimat deb ataymiz. Dunyo tarixida polimat deb Lomonosov bilamiz va Leonardo da Vinci hamda Benjamin Franklin. Demak, hozir ijozat beriladi bilan mana shu zinadan xuddi Rocky Balboa qanday o'tgan bo'lsa, birgalikda o'tamiz. Ketdik. Bu zina har yili Amerikani mustaqillik kuniga demak background deb hisoblanadi. Bu yerda eng asosiy konsertlar. Qolaversa mustaqillik kuniga konsert dasturi ham mana shu yerda o'tadi. Mana shu yerda. Qolaversa barcha live konsertlar ham mana shu yerda o'tadi va 1996-yilda Atlantada o'tkazilgan olimpiadada bilasizlar olimpiada olovi har xil shahardan o'tish kerak va mana shu yerdan ham mana shu zinalardan ham olimpiada olovi o'tgan edi. Tepaga. Mana o'zim ketyapman-u, lekin Rocky kinosini eslayapman. Yoshligimizda video kassetalarda Rocky kinosini bizga olib kelishgan paytda mana shu zinalardan Rocky'ni o'tayotganini ko'rib, u paytda rostini aytsam tushungan kirmagan edi. Qachondir shu kino olingan joylarga kelib mana shunda sizlar uchun video qilaman. Nima uchun shu narsa amalga oshdi bilasizmi? Chunki rahmatli oyim shunaqa gaplar bo'lgan: yaxshi niyat yarim korova, ikkita yaxshi niyat целая корова. Ya'ni odam maksimal darajada yaxshi niyat qilish kerak va albatta o'zini orzulariga yetishadi deb o'ylayman. Bu albatta mening shaxsiy fikrim, mana shunday bo'lishi mumkin. Ana Rocky Balboa'ning shogirdi. Mana shu yerlardan Sylvester Stallone o'tadi. Juda ko'p marotaba dubllar bo'ladi va eng tepasiga yetgan paytda Rocky Balboa esida bo'lsa, kamera uni atrofida aylanadi. O'sha paytda dunyo kinematografida birinchi marotaba Steadicam degan usul ishlatilgan edi. Shundan keyin boshqa kinolarda ishlatilgan va qolaversa hozirda barcha davlatlarda bu Steadicam metodi ishlatiladi. Avgicha qoldi, endi bech chiqamiz. Mana marhamat, Philadelphia San'at Muzeyi. So basically dunyo bo'yicha 101 ta turizm bo'yicha eng noan'anaviy joylar degan bir top ro'yxat bor. 101 ta joy. Ushbu ro'yxatni 13-chi o'rinda mana shu zinalar. Qolaversa ushbu zinalarning ikkinchi nomi bor: Amerika Qo'shma Shtatlarining eng mashhur zinalari. Ushbu zinalarning analoglarini boshqa kinolarda ham, multfilmlarda ham ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Masalan, Simpsons multfilmida va Cho'knutiy professor kinosida ham. Mana shunda. Demak, menimcha ushbu zinalar kinematografda juda katta rol o'ynaganligi uchun aynan Rocky kinosi orqali Philadelphia xalqini, qolaversa bu yerga kelayotgan turistlarni ushbu muzeyga bo'lgan qiziqishi juda ham katta bo'lgan. Muzey nihoyatda katta va ichidagi o'sha bileti ham qimmat. Demak, turizmni rivojlantirishga
mana şu kino, Rocky kinosu judayam yordam bergan edi. Shuning uchun bu narsani o'sha paytda buni olib aytib o'tgandek hokimiyat unchalik tushunmagandi, lekin natijada mana ko'rib turibsizlar, demak, rasman bir komissiya tashkil etilgan va mana shu haykalga, ya'ni Rocky Balboa haykaliga maxsus shu joy ajratilgan va u joyni hech kim endi o'zgartira olmaydi va natijada ham haykal, ham mana shunday zinalar va mana ko'rib turibsizlar, mana shunda Filadelfiya muzeyiga ham qiziqish nihoyatda katta. Agarda bir yilda Rocky Balboa haykaliga taxminan 1 million odam kelsa, demak, xuddi shuncha odam mana shu muzeyga ham kiradi. Afsuski, bu muzey hozirda yopiq, chunki koronavirus pandemiyasi hali tugagani yo'q, lekin xudo xolisi yaxshi niyat qilamiz. Ochilgan paytda albatta bu muzeyni ham ishlarini sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilaman. Qadrli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rgilib ketsin. Faqat iltimos, dislike bilan adashtirmagan holda eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanal bor. Birinchisi bu Mr. Otabek Times, u yerda siz ijodimning ilk namunalari va premyeralarini tomosha qilishingiz mumkin. Ikkinchisi esa bu Mr. Otabek Interview, u yerda siz eng eksklyuziv suhbatlarni tomosha qilishingiz mumkin. O'sha kanallarga va qolaversa mana shu asosiy kanalga agarda obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, bu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe deb yozilgan. O'shani shundoqqina bosib qo'ysanglar, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Buni ham bosib qo'ysanglar, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham derdim? Mr. Otabek TV kanalida. Va Amerika Qo'shma Shtatlarining eng birinchi poytaxti Filadelfiya shahri, Pensilvaniya shtatida. Filadelfiya san'at muzeyi va Rocky Balboa haykalida. Ko'rishganda, ko'rishguncha.